Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ko'kragiga tekkan tepkidan Nasiba xonaning burchagiga borib tushdi. Men hech narsa qilmadim. Jon Suqrop aka rahmingiz kelsin. Axir homiladorman. Qornimga tepmang. Nasiba homiladorligini aniq bilmasa-da, lekin bu beshafqat erining tepkisidan qutulish uchun og'zidan shu gap chiqib ketgandi. Onasining yalinib yolvorib xo'rlanib yig'layotganini eshitgan 3 yoshli Qumora uyg'onib, chirqirab yig'lagancha onasini quchoqlab oldi. Ona bolaning yig'isi ichib kelib xonasida uxlab yotgan Erkin akani uyg'otib yubordi. U qotilib tashqariga chiqdi. "Hoy ko'rnamak, nomard, shu erkakning ishimi? Ablah, ayol kishini ham shunday uradimi?" degisi keldi-ku, lekin ayvonda yelpig'ichini aylantirib parvoyi palak o'tirgan xotiniga ko'zi tushib, asta uning yoniga bordi. "Xotin, ayt o'g'lingga urmasin. Axir u ham insonning bolasi. Homiladorman deyapti. Hali tug'ilmagan bolani uvoliga qolmasin o'g'ling," dedi iltijoli ohangda Erkin aka. "U sizni ham o'g'lingiz. O'zingiz ayting. Men shunchaki yo'qligida xotinining qilgan qilig'ini aytdim xolos. Unga urgin deganim yo'q." "Eh xotin, bir paytlar o'zing qonun himoyachisi bo'lgansan. Shu o'g'lingni qilayotgan ishini qonun oqlaydimi? Agar kelinga bir narsa bo'lsa, o'g'ling qamalib ketadi-ku," deb yana bir nimalarni ichida to'ng'illab Erkin aka xonasiga kirib ketdi. Shu payt eshik qo'ng'irog'i jiringlab qoldi. "Suqrob, ko'chaga qara, kimdir keldi," dedi Mag'firat aya hushyor tortib. Kelgan Suqrobning ulfati edi. U mashinasini olib kelgandi. "Ha do'stim, ishing bitdimi?" "Ha rahmat. Uydagilar xursand bo'lishdi o'rtoq. Uzr, men borgan ko'chalar juda loy ekan. Yuvmoqchi edim, ancha kech kirib qoldi. Ertalab xo'p desang, mashinangni moykada yuvdirib beraman," dedi o'rtog'i go'yo xijolat bo'lganday. "Qo'ysang-chi do'stim, hijolat bo'lma. Axir uyimda bir umrga sotib olingan moyshik bor-ku. Hozir bir zumda yuvib tashlaydi," dedi undan kalitni olarkan tirchayib Suqrob. "Hoy Nasi, qani bu yoqqa chiq." Suqrobning oshnasi yana rahmat aytib uyiga ketdi. Nasiba bir ahvolda to'zib ketgan sochlarini sal epaqaga keltirib, xonasidan arang biqinini ushlagancha chiqdi. Uyqusi qochib yig'layverib, qichoq tutib qolgan Qumora onasining ko'ylagi etagidan mahkam ushlab olib, onasiga ergashib ko'chaga chiqib keldi. "Mana kalit, yuvib bo'lib eshiklarni berkitib kirarsan. Yur qizim, men seni o'zim uxlataman. Bu yomon onangning jazosi shu," deb Suqrob qizini ko'tarib uyga kirib ketdi. Tuni bilan kaltak yegandan ko'ra mashina yuvganim yaxshi. Kirgunimcha erim uxlab qoladi deb ichidan o'tkazib, Nasiba loyga belanib ketgan mashinani yuvishga tushdi. Hozirgina ko'kragiga tushgan tepkidan ichi zirqirab og'rirdi. Yarim tun, havo ochiqligidan yulduzlar yaqqol ko'rinar, mayin shaboda esib, uzoq-uzoqlardan chigirtkalarning ovozi eshitilib turardi. Negadir erining qilgan ishiga Nasibaning jahli ham chiqmayotgandi. Hamma narsadan qo'lini yuvib bo'lib, orqa o'rindiqqa yon boshladi. Odatda mashinani yuvib, darvozani ochib, uni uyga itarib olib kirib qo'yish kerak edi. Lekin bugun bunday qilmadi. Ko'chada turgan mashina o'rindig'iga yon boshlab, uning darchasidan osmonga qaragancha, biqinidagi og'riqni ham unutib, jilmaygan holda yotardi. Asta tong ota boshladi. Xo'rozlar qanotlarini qoqib, birin-ketin kim o'zarga qichqira boshlashdi. Lekin uni hech turgisi kelmasdi. Shirin xayollarga berilib ketgan Nasiba tong otganini ham, qaynonasi asta ko'chaga chiqib, unga nazar solib kirib ketganini ham sezmadi. Yagona hovliqib, tuman kasalxonasiga kelganda, jonlantirish bo'limi oldida turgan sinfdoshi Furqatga ko'zi tushib qoldi. "Ye, salom yagona, yaxshimisan? Bu yerda nima qilib yuribsan?" dedi Furqat anchadan beri ko'rmagan sinfdoshini qarshi olib. "Salom Furqat,
Yaxşımısan? Seni Samarkandda işləyəbdi deyib eşitgəndik. Özün nə qılıb yürübsən bu yerdə? Dedi Ozmoz nəfəsini rostlab yagona sınıftaşı bilan qol berib soraşıb. Ha, Samarkandda edim. Endi şu yerge işke qaytdım. Tuman cinayet qidiru bölümü dəmən hazır. Nasiba yodingdə mi? Dedi yagona. Nasiba mı? Albatta. Özü yaxşı yürübdü mü? 2-3-da farzandlik ham bolgandir hazır. Xabarin bor mu yok mu? O şu tümange turmuşge çıkan. Şaharda birge işləyimiz. İrtilab işge bormadı. O bizde boş hesabçı bolib işləydi. Çüşlik paytida da xabar geldi. Çotu sınıp yıkılıp çüşkənmiş. Onu şu yerge olib gelişibdi. Eşitib darro çopib gelaverdim. İyi şoşma. Menge boşluğum aytgandi. Kasalxonadan qo'ng'iroq bo'libdi. Shotidan yiqilgan ayoldan ko'rsatma olish uchun bu yerga kelgandim, dedi Furqat. Demak, o'sha yiqilgan Nasiba ekanda. Yur bo'lmasa, oldin uni holidan xabar olaylik, keyin bafurcha gaplashamiz, dedi yagona. Sinfdoshlar Nasibani qayerdaligini qabulxonadan so'rashgandi, uni jonlantirish bo'limida ekanini tushuntirib, hamshira bosh vrachga uchrashlarini aytdi. Militsiyadanmisiz? Deb kalovlandi. Hamshirani yonida turgan vrach ko'zlarini yerga tikib. Ha, shunday. Bilasizmi? Xulosani bosh vrach olib kirib ketdi. Unda hammasi yozilgan. Bemorga kelsak, u hushsiz, hozir gapira olmaydi. Yaxshi. Bosh vrachning xonasi qayerda? Dedi Furqat qat'iyatlik bilan. Doktor, dugonamni kirib ko'rsam bo'ladimi? Dedi yagona xavotirli ohangda. Hozir kirganingiz bilan befoyda. O'xshsiz dedim-ku, dedi vrach. Furqat bosh vrachning xonasiga kirganda, u endi xalatini yechib, qayergadir otlangandi. Men Furqat Fayozovman, militsiyadan. Keling, keling o'g'lim, marhamat o'tiring. Hozirgina boshlig'ingiz bilan telefonda gaplashgandim, deb bosh vrach o'z o'rniga borib o'tirdi. U choynakdagi sovuq qolgan choydan piyolaga quyib Furqatga uzatdi. Bosh vrach 60 yoshlarga borib qolgan, salobatli, o'sha sovet davrining tarbiyasini olgan odamligi shunday ayyorona jilmayishdan bilinib turardi. Doktor, vrachlaringizdan biri shotidan yiqilgan ayolni kasallik xulosa varaqasi sizda ekanini aytdi. Ha-ha, oddiy baxtsiz hodisa. Er-xotin antenna o'rnatish uchun tomga chiqishgan. Shoti eskiroq ekanmi, ko'tara olmaysingan. Ayol yerga yiqilgan. Er tomda osilib qolgan, deb xoholab kulib yubordi bosh vrach. U Furqat ham kuladi deb o'ylagandi. Ammo u o'ylagan narsa bo'lmadi. Shunday deng, baxtsiz hodisa. Odam jonlantirish xonasida hushsiz yotibdi. Lekin oddiy deng. Xo'p, mayli. Siz shunday desangiz, albatta men ishonaman. Chunki ular shotiga chiqishganda, siz shotini ushlab turgansiz-da, to'g'rimi? Furqatning bu gapidan so'ng, bosh vrachni tirjayib turgan basharasi to'g'rilana boshladi. U bir ikki tomog'ini qirib yo'talib, "Bu nima deganing, o'g'lim?" dedi. "Doktor, birinchidan men sizning o'g'lingiz emasman. Ikkinchidan, otam tengi odam bilan bahslashmoqchi ham emasman. Siz menga xulosani bering. Qolgan gaplarni keyin gaplashamiz." Bosh vrach oldindan to'qib bichib, shogirdiga yozdirib qo'ygan xulosasini berishni ham, bermaslikni ham bilmay qolgandi. Furqat o'rnidan turib, bosh vrach qo'li bilan bosib turgan xulosa yozilgan qog'ozni asta uni qo'l ostidan sug'urib oldi. "Rahmat, doktor. Choyingiz sovuq qolibdi. Sizning yoshingizga sovuq choy ichish yaramaydi. Issiqdan aytib yuboraymi?" deb eshikni ochib chiqib ketdi Furqat. U xonadan chiqib, hushsiz Nasiba yotgan joyga doktorlarning qarshiligiga ham qaramay kirib bordi. Nasibaning ahvolini ko'rgan Furqatni ensasi qotib qoldi. U bu ishdan jinoyat hidi ufurib turganini his qilgandi. Hamon hamshira va vrachlar uning ustida edilar. Bir chetda yig'lab, qovoqlari shishib ketgan yagona turardi. O'lim bilan olishib yotgan Nasibani esa ko'karmagan joyi qolmagandi. Yuzlari ari chaqqanday shishib, ko'zlari yumilib qolgandi. Hatto og'zini ichi ham qon yo'qi edi.
doktorlar tinmay bir nimalar qilishardi. Furqat yagonani yelkasidan tutib xonadan olib chiqdi. Yagona yig'idan to'xtay olmasdi. Bo'ldi yagona, yig'lama, hammasi yaxshi bo'ladi. Nasiba kuchli qiz, unga hech narsa qilmaydi. Bo'ldi, yig'ini bas qil.